600 bin Bitcoin işle yaptı Kunigem. Bir Bitcoin 60 bin 600 dolar. Ucu da. Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugün internetda sarmoyali ve sarmoyasiz pul ishlashni o'rganib boraveramiz. Xo'p, akalar internetda sarmoyasiz va sarmoyasiz va sarmoyali pul ishlash qanday bo'ladi? Ya'ni o'z Bitcoin kriptovalyuta juda ham narxi tushib ketgani uchun hozirda mining qilib Bitcoinlar ishlashni maslahat beraman. Chunki qachonlardir Bitcoin kriptovalyutasi ko'tarilib ketish ehtimoli juda katta. Xo'p. Bitcoin kriptovalyutasi ishlashda men eng maslahatim Rollercoin Bitcoin kriptovalyutasi ishlashda Rollercoin programmasidan yoki saytidan foydalaninglar. Bu saytni silkasini men opisiyada yoki kommentariyada qoldiraman. O'sha yerdan kirib bemalol ro'yxatda o'tishlaring mumkin. Agarda ro'yxatda o'tishni bilmasalaring, kommentariyamga yozib qo'ysalaring, ro'yxatda o'tishni ham o'rgataman. Kanalimizga obuna bo'lmaganmisiz, obuna bo'lishni unutmang. Ushbu video yoqqanmasa, like tugmachasini bosib qo'ying. Xo'p, bu programmadan qanday kriptovalyuta ishlaymiz? Oddigina start mining degan joyni bosib, programmani ustanovka qilib yoki saytidan birinchi ustanovka qilasizlar. Saytga kirib, ro'yxatda o'tib, elektron pochtalaringiz tasdiqlangandan keyin bu programmaga kirib, xohlasangiz programmasi tepasida chiqib turadi o'sha saytda. O'sha saytdan kirib bu programma skachat qilib olishlaring mumkin. Bu yerda qanday ishlaymiz? Oddigina har 10 minutda 0.35 satoshi pul ishlayapman. Har 10 minutda mana sizlarga ko'rsatsam Bitcoin kriptovalyutasi har 10 minutda 0.35 satoshi Bitcoin ishlayapman. Xo'p, bu men juda ham aktivligim pastligi uchun shuchu kamroq ishlayapti. Kimayerdan o'zlaring video kartalar sotib olsalaring bo'ladi. Video karta sotib olsalaring bo'ladi, sarmoya kiritib, xohlasang sarmoya kiritmasdan o'sha ishlagan pullaringni dan yig'ib-yig'ib o'sha video kartalar sotib olishlaring mumkin. Bu sarmoyasiz va sarmoyali degan joydim. Sarmoyali joyda faqat pul kiritib, mana video kartalar sotib olib, pul ishlashlaring, soqqani qilishlaring mumkin. Sarmoyasiz joyda qanday desalaring, qanday deb savol bersalaring, ana Gamma, mana bu tugmachani, Gamma degan tugmachani bosib, mana bu o'yinlarni o'ynab, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin. Ya'ni bu mining qilib beradi. Bu o'yin mining qilib beradi. Xo'p. Mana ke. Shunchaki akalar hozir soqqani qilish kerak. Bitcoin narxi juda ham tushib ketgan. Demak, tushib ketgan degani bunaqa mininglarga oldilar minutiga 10 sekundga 1 kopeyka bersa, misol uchun Bitcoin narxi tushib ketgan sababli 10 kopeyka 100 kopeyka berilishi mumkin. Ishlamasdan bu programmani o'ynab bo'lgandan keyin shunchaki chiqib ketib ham yutqazib qo'ydim. Buni qayta davom ettiramiz, qaytadan qilamiz. Ana ke. Hozirda soqqani qiladiganlar juda ham ko'p. Chunki bu juda ham ishonchli va sarmoya kiritsalaring ham bo'ladi, lekin bu programma qancha vaqt ishlashini hech kim bilmaydi. 10 yil ishladi, yana 1 yil ishladi, yana 2 yil ishladi, endi aytib bo'lmaydi bu program haqida. Ibi, yana yutqazib qo'ydim. Bu programmani ko'pchilik tushunmagani uchun bir video qilib chiqaray dedim. Agar sarmoyali va sarmoyasiz mana ular ishlashni xohlasalaring, kommentariyaga yozib qo'ysalaring, men kunlik video chiqarib boraman, xudo xohlasa.
yutqazdimmi? To'xtab tur. Ketdik ana. Endi yutqazmaymiz inshaalloh. Tak. Bu juda o'yinlar ham qiziq, zerikkan payt o'ynab ham zerikmaysiz, ham pul ishlaysiz. Bekordan bekor TikTok, Instagram larga aylanib yurgandan ko'ra mana bu o'yinlar ham foydali, ham soqqali. Foydalisi nima? Foydalisi pul ishlaysiz. O'yin o'ynaysiz. Mana ke mana bu yerda mana har bitta o'yin o'ynaganingizda, o'yin o'ynasangiz, mana shu yerda TX'lar ko'payib ketaveradi. Kim yerda top 5 talikni ko'rsak, top 5 talik, top 10 talikni ko'rsak, mana top 3 talikda eng birinchi dunyoda eng birinchi o'rinda turadigan odam mana shu odam ekan. Buni video kartalar juda ham ko'p, juda ham qimmat buni video kartalari. Bu video kartalar sotilishi uchun balkim necha million milliardlab, millionlabmi ketkazgandir. Lekin bu o'shanga yarasha, o'shanga yarasha bu shuncha pul ishlayapti. Kuniga kamida hozir $600,000 bitcoin ishlayapti kuniga. $600,000 bitcoinimiz $600,000 bitcoinimiz agar bir bitcoin hozirgi kunda oldingi kurs bilan hisoblasak bir bitcoin $60,000 bo'lsa $600,000 bitcoin satoshi $600,000 bitcoin satoshi bo'ladi. $600 $500-$600 kuniga $500-$600 to'payapti mana shu odam. U juda ham qiziq, ham foydali, ham soqqali. Kirib o'ynashlaringizni maslahat beraman, lekin sarmoya kiritishda ehtiyot bo'linglar. Boshqa xonaga ketib qolish mumkin sarmoyalaring, o'shanga ehtiyot bo'lib sarmoya kiritishlaringizni so'rayman. Iltimos qilib qolaman. Kanalimizga obuna bo'lmagansiz, obuna bo'ling. Ushbu video yoqqan bo'lsa bir dona like'ingizni ayamang.